Assalomu alaykum. YouTube'da meni ko'rayotgan aziz birodarlar, men bu videomni YouTube'ga qo'ymoqchiman. Mana ertalab ob-havo juda yaxshi. Kimda-kim meni ko'rayotgan bo'lsa, mana shunday ertalab turib piyoda yursa, sog'liqqa foyda deb aytishadi malakali vrachlar. O'shanga rioya qilgan holda mana men boshladim bismillah deb. Keyin semizlikdan, yuqori qon bosim davleniyadan, yurak urishida muammosi bor akalar, ukalar, opalar, ertalab yurishlik sog'liq uchun foyda. Mana shunday ertalab yurib tongda qarshi olsangiz, Xudo xolasa hammasi yaxshi bo'lib ketadi. Mana peshkom ketyapman, piyoda ketyapman. Nasib bo'lsa rohat metrogacha piyoda. Keyin undan uyog'ini metro bilan davom ettiramiz. Ishga ketamiz metro bilan. Mana quyosh chiqdi mana. Qarang. Juda go'zal. Ko'z tegmasin ona vatanimizga. Albatta kardiologlar bergan maslahatiga quloq soling. Yana uchrashguncha.